Assalomu alaykum. Amaliy qismni davom ettiramiz, ya'ni masallarni ishlaymiz. Birinchidan 10-chi savolgacha bizga formulalar berilgan va bu qaysi uglevodorod sinfiga kirishini aniqlashimiz kerakligi aytilgan. Ozgina orqaga qaytamiz. Bitta narsaga e'tibor beramiz, ya'ni bizga moddani formulasi berilsa va u qaysi bir uglevodorod sinfiga kirishi kerakligi aniqlansa, bizda moddalar mavjud. Ya'ni moddalarning umumiy formulasi mavjud. Ya'ni biz mana shu sinflarni o'rgandik va mana shu sinflar orqali topamiz. Demak, SnH2n plus 2, SnH2n, SnH2n minus 2 va SnH2n minus 6. E'tibor beradigan tarafimiz uglerod n hammasida. Uglerod n. Vodorodlar hammasida 2n va oldida plus 2 bor, bunisida yo'q, bunisida minus 2, bunisida minus 6. Ya'ni vodorodlar 2 marta ko'p va plus 2 degani. Bunda vodorodlar uglerodiga nisbatan 2 marta ko'p, chunki n bo'lsa vodorod 2n degani, ya'ni uglerodidan 2 marta ko'p degani. Ya'ni bunda vodorod 2 marta ko'p xolos. Bunisida esa vodorod 2 marta ko'p va 2 ni ayirib tashlash kerak, ya'ni 2 marta ko'p degani emas, 2 martaga ko'paytirib 2 ni ayirib tashlash kerak. Shu mana shular orqali aniqlab olamiz. Ya'ni qanday qilib topiladi? Mana shunga o'tamiz. Bizda S4H10 berilgan, birinchi modda bu qaysi sinf vakili? Siz mana bundan topib qo'ysangiz ham bo'ladi. Misol uchun S4H10 mana qaysi turibdi? Alkan. Demak, bu alkan deb javob berib qo'yish ham oson. Lekin sizga misol uchun mana bunaqa moddalar keladigan bo'lsa, mana C250, uni qanday qilasiz? U jadvalingizda mavjud emas. O'zi 6tasini chizgansiz. 250 gacha har birini chizib chiqasizmi? Yo'q. Unaqa qilmaymiz. Buni hisob kitob qilishni o'rganamiz. Ya'ni qanaqa uglevodorod berilishidan qat'iy nazar, birinchi qiladigan ishimiz, e'tibor beramiz. Bu birinchi qiladigan ishimiz har doim ham yordam beravermaydi. Lekin mana shu usuldan har doim boshlanadi. Birinchi bo'lib uglerodni 2 ga ko'paytirib olamiz. Ya'ni uglerodimizda n hozir 4 ga teng. Vodoroddagi 2n, ya'ni vodorod 2n plus yo minus yo bo'lmasa o'zi nechidirida nimiz 4 ga teng bo'lyapti. Demak, 2nimiz bu vaqtda bizda 8 ga teng bo'ladi. Lekin bizada vodorodlarimiz 10 ga teng. Bu degani 2n dan 2 ta ortiq degani. Ya'ni bizada umumiy formula qaysiga to'g'ri kelyapti? Cn H2n bo'lgan vaqt 8 ta vodorod bo'lardi, ya'ni nimiz 4 ga teng bo'lgan vaqtda 2nimiz 8 ga teng bo'lyapti. Lekin bizada vodorodlar 8 ta emas, 10 ta. 2n ga nechini qo'shsam 10 bo'ladi? 2n ga 2 ni qo'shsam 10 bo'ladi. Demak, umumiy formula bizda Cn H2n ekan. Demak, SnH2n plus 2 formulaga to'g'ri keladigan bu S4H10 qaysi sinfga kiradi desak, mana SnH2n plus 2 ga kiradigan sinf, ya'ni umumiy formula SnH2n plus 2 bo'lgan sinf bu alkan. Shundan kelib chiqqan holatda biz alkan deb ayta bilamiz. Demak, bu modda qaysi sinfga kirar ekan? Ya'ni qaysi sinfga kirish mumkin ekan emas, bunda aniq alkan bo'la oladi, chunki umumiy formulasi bunda SnH2n plus 2. Tushunarli? Qanaqa modda berilishidan qat'iy nazar, 2 ga ko'paytiramiz. Keyin yetmay qolgan qismini plus minus qilib qo'shib qo'yamiz va qanaqa umumiy formula kelib chiqsa, mana shu sinfga mansub ekan deymiz. Buni hozir keyingi misollar orqali ko'rganimizda yana ham tushunarli bo'ladi. Keyingi C2H2 umumiy formulasi. Demak, bizada n, mana bu uglerodning indeksi n edi, bizga teng ekan 2 ga 2n, ya'ni vodorodni pastdagi 2n ni nechiga tengligini topa olamiz. 2nimiz bizga 2 ni 2 ga ko'paytiramiz degan. Ya'ni har doim mana buni 2 ga ko'paytirib yuboramiz birdaniga. 4 ga teng. Demak, bizada hozir formula Cn H2n bo'lyapti. Ya'ni vodorodlar qiymat 4 bo'lyapti. Lekin bizada necha berilgan? 2 berilgan. 4 ni 2 ga aylantirish uchun nima qilishim kerak? Ya'ni bizada hozir mana bu 2nimiz, mana bu 2nimiz 4 ga teng. Mana shu 4imizda, ya'ni 2nimiz 4 bo'lgandan keyin mana shu 2nimizni, ya'ni 4 ni 2 ga aylantirish uchun nima qilishimiz kerak? 4 ni 2 ga aylantirishimiz uchun buni 2 ni ayirib tashlashimiz kerak. 2 ni ayirib tashlaydigan bo'lsak, bizda kelib chiqadi mana Sin H2 minus 2 degan formula. Demak, umumiy formula Sin H2 minus 2 ga to'g'ri kelar ekan, bu qaysi sinf vakili bo'lishi mumkin? Alkogen yoki alkin. Ikkalasidan bittasi bo'lishi mumkin. Lekin faqat bunda aynan mana shu C2H2 da alkogen bo'la olmaydi. Chunki alkogenda n nechiga teng? 3 ga teng. Lekin alkin bo'la oladi, chunki alkinda n 2 dan boshlanadi. Nima uchun bunday deyapman? Chunki bizda uglerodlar soni 2 ga teng. Uglerodlar soni 2 ga teng degani alkinlar 2 dan boshlanib biladi. Alkogenlar eng kam 3 ta uglerod bo'ladi. Mana birinchi vakili mana bu. Demak, bu moddamiz bizada bo'lishi mumkin alkin, ya'ni aynan alkin. Demak, birinchisi alkan bo'ldi, ikkinchisi alkin bo'ldi.
Hani de üçüncü moddan topamız. Bizde formulası S7 H8. Qaysi uglevodorod sinfiga kirishi mumkin? Demak S7 H8'ni topish uchun endi n-n-ni bo'ltirmaymiz. Shunchaki birinchi qiladigan ishimiz 2 ga ko'paytirishimiz kerak ekan. 7 ni 2 ga ko'paytirsak 14 bo'ladi. 8 ga yetmayapti, 2 yetmayapti. Sn H2 ni yozib olamiz. Ko'paytirgan sonimiz chiqdi. 8 ga necha farq qilyapti? 6 farq qilyapti. Ya'ni bize 14 dan 6 ni ayirsak 8 kelib chiqadi. Demak, mana buni 6 ni ayirib yuborishimiz kerak. Sn H2 ni -6. Demek umumiy formulamiz sin h2 minus 6. Demek bunu qo'rqmasdan arn deb aytib olamiz. Demek bunu topib oldik. Demek bunu topib oldik. Bu bizada arn bo'ldi. Ya'ni aromatik birikma. Keyingilarni topamiz. Yana ham tushunarli bo'ladi. C3 H6. C3 H6. Demek 3 ni ko'paytirib yuboraman 2 ga. 6 bo'ladi. Pastda formula yozib olaman. Sn H2n yozib olaman. Qancha yetmayotgan bo'lsa ayiraman yoki qo'shaman. Demak, bizda 6, 6. Demak, teng bo'ldimi? Demak, vodorodlar soni 6 ga teng bo'lib qoldi. Demak, teng chiqdi. Bunga qo'shmaymiz ham, ayirmaymiz ham, chunki vodorodlari to'g'ri kelyapti. Demak, bu formula Sn H2n ga to'g'ri keladi. Ya'ni uglerodlar soni, vodorodlar soni uglerodlar sonidan 2 marta katta. Ya'ni Sn H2n formulaga to'g'ri kelyapti. Demak, bunu umumiy formula Sn H2n bo'lsa, Sn H2n ga bizda e'tibor beradigan bo'lsak, ikkita sinf vakili to'g'ri keladi. Sikloalkan ham to'g'ri keladi va alken ham to'g'ri keladi. Demak, bu sikloalkanmi yoki alkenmi? Buni bila olmaymiz, chunki sikloalkanda ham 3 ta uglerodtan boshlanadi, alkenda ham alkenda esa 2 ta uglerodtan boshlanadi. Ya'ni buni 3 ta vakili ham bor. N 2 dan boshlanadi birinchi vakili va ikkinchi vakilda esa 3 ta uglerod bo'ladi. Ya'ni alkenda ham, sikloalkanda ham C3 H6 mavjud. Ya'ni biz buni qaysi uglevodorod sinfiga kirishi mumkin bo'lsa, ham buni alken bo'lishi mumkin deymiz, ham buni sikloalkan bo'lishi mumkin deymiz. Demak, keyingi masalaga o'tamiz. C2 H4. C2 H4 ham e'tibor beradigan bo'lsanglar, vodorodlar soni uglerodlar sonidan 2 marta ko'p. Birinchi bo'lib 2 ni 2 ga ko'paytirib yuboramiz. Har doim 4 chiqdi. Bizda 4 bo'lsa vodorodlar soniga teng. Demak, bu umumiy formulasining o'zi Sn H2n. Agar farq qilganda qo'shib ayirib yozib qo'ygan bo'lardik. Hozir chiqadi, yana bir o'rganamiz uni. Yana ham mustahkam bo'lib boraveradi. Demak, umumiy formula Sn H2n, lekin buni ham hozirgiga o'xshab, ham alken, ham sikloalkan deya olmaymiz. Bu sikloalkan bo'la olmaydi, chunki bizda 2 ta uglerod bor. Sikloalkanlarda esa uglerodlar soni nechtadan boshlanardi? 3 tadan boshlanardi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ketaveradi. A bunda 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ketaveradi. Ya'ni bu alken ekan. Nima uchun alken? Nima uchun sikloalkanmas? Desa, siz javob berasiz. Chunki sikloalkanlar 3 ta uglerodtan boshlanadi. Chunki halqa hosil bo'lish uchun kamida nechta uglerod kerak degandik? 3 ta uglerod kerak deb aytgan edik oldingi darslarimizda. Shu sababli nima bo'ldi javob demak? Bizada alken bo'ldi. Demak, C2H4 bu alken. Biz hozir faqatgina qaysi sinfga mansubligini topib bilsak bo'ldi. Demak, bu javobimiz nima bo'ldi? Alken bo'ldi. Keyingi C139, H270. Uzr, H280. Formulani yoza olamiz. Sn H2n 139 ni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, bizada kelib chiqadi 278. Bizada demak 2n'imiz, ya'ni mana bu n edi, bu 2n. 2n'imiz 278, lekin bizada 280 ta vodorod bor. 2n ga nechini qo'ysak 280 ta vodorod bo'ladi. 2n ga, ya'ni 278 ga 2 ni qo'shib yuborsak, ya'ni 280 ni 278 ayirsak 2 ku, 2 ni qo'shib yuborsak, bu demak bizada nima bo'ldi? Umumiy formula kelib chiqdi. Demak C139 H280 bo'lgan moddaning umumiy formula Sn H2n plus 2. Demak, Sn H2n plus 2 bo'lsa, bu qaysini vakili? Alkan. Bitta faqat alkanlarning umumiy formulasi shunaqa. Demak, buni qo'rqmasdan turib alkan deb aytib olamiz. Demak, 6-chi modda, ya'ni C139 H280 bu alkan ekan. Keyingisiga o'tamiz. C250 H500. Demak, 250 da 2 ga ko'paytirib yuboraman. 500 bo'ladi. Umumiy formula bizda Sn H2n. Mana o'zi 500 500 uglerodlar soni vodorodlar soni 2 marta kam. Ya'ni Sn H2n ga to'g'ri kelyapti formula. Ya'ni 500 dan 500 ayirsam 0. Ya'ni vodorodga 0 ni qo'shdimmi, 0 da ayirdimmi, bu ahamiyatga ega emas. Demak, umumiy formula Sn H2n. Sn H2n ga bilamiz bu
bo'lishi mumkin bizda alken yoki bo'lmasa sikloalkan. 250 da saqlagan sikloalkan ham bo'lishi mumkin, alken ham bo'lishi mumkin. Shu uchun biz 7-chi moddani nima deganmiz? Bu alken ham bo'lishi mumkin, sikloalkan ham bo'lishi mumkin. Boshqa xususiyatlari berilganda topa olardik. Bizda hozir savolda aynan beryapti, mana sinfiga kirishi mumkin. Qaysi sinfga kiradi deb aniq savol bermayapti. Hammasi shunaqa sinfiga kirishi mumkin. Bizga kirishi mumkin bo'lgan sinflarni aytib o'tayapmiz. Keyingi savol C60 H114. Hisoblaymiz. Birinchi bo'lib 2 ga ko'paytirib yuboramiz. 60 ni 2 ga ko'paytirsak 2 ham kelib chiqadi 120. Lekin bizda kvadratlar 114 ta. Bu degani umumiy formula Cn H2n 120 lekin 114. Mana bu hozir bizda kvadratlar 120 ta bo'lib qolyapti-da. Agar bize hozir mana shuni Cn H2n bo'ladi desak, unda C60 H120 bo'lish kerak-da moddamiz. Lekin bizda 114. Nechta kvadrat kam? 6 ta kvadrat kam. Shuning uchun 6 ni ayirib qo'yamiz. Demak, umumiy formula Cn H2n minus 6. Demak, bizda Cn H2n minus 6 bo'lsa, bu aromatik birikmalar edi. Demak, 8-chi moddamiz aromatik uglevodorod hisoblanadi. Ya'ni aromatik birikma, ya'ni arenlar sinfiga kiradi. Ana endi keyingisi C2H5. Qaysi uglevodorodlar sinfiga kiradi? C2H5. 2 ni 2 ga ko'paytiramiz, bizda kelib chiqadi 4. 2 ni 2 ga ko'paytirdik 4. Nechiga farq qilyapti? 1 ga farq qilyapti. Demak, umumiy formulamiz bizda Cn H2n minus 1 bo'lyapti. Yoki plus bormi? Nima uchun minus qildim? Nima uchun plus qilishimiz kerak? Shuni bir o'ylab ko'ringlar. Yaxshi. Demak, o'ylagan bo'lsanglar, agar o'ylashda davom etsanglar, pauza qila olsanglar bo'ladi. Cn H2n biz xohlasak ayirib, xohlasak qo'shmayapmiz. Shunga e'tibor beringlar. 4 chiqdi, lekin necha bo'lish kerak? 5 bo'lish kerak. 5 gacha necha yetmayapti? 1 yetmayapti. 4 ga 1 ni qo'shsam 5 bo'ladim, ayirsam 5 bo'ladim. 4 ga 1 ni qo'shsam 5 bo'ladi. Shuning uchun bu plus bo'lish kerak. Mana bunda ham xuddi shunday. 120 dan 6 ni ayirsam 114 bo'lardim, qo'shsammi? Ayirsam 114 bo'lar. Shuning uchun ayirdim. Tushunyapsizlar? Ya'ni nima uchun qo'shib, nima uchun ayiryapti? Farq 6 degan savol bo'lmasligi uchun tushuntiraman. Bungacha necha yetmaydi degan savol bo'ladi. 120 dan 114 gacha minus 6 yetmaydi. Ya'ni 6 ta orqaga qaytish kerak. 4 dan 5 gacha bitta oldakka yurish kerak. Shuning uchun plus 1 bo'ldi. Ana endi Cn H2n plus 1 bo'ldi. Endi buni moddani qidirib ko'ramiz. Bunda yo'q, bunda yo'q, bunda yo'q, bunda yo'q. Demak, Cn H2n plus 1 bo'lgan hech qaysi uglevodorod sinfiga to'g'ri kelmadi. Demak, bu modda xato yozilgan. Ya'ni bu modda emas. Bu radikal. Ya'ni radikal nimaligini tushuntirib o'taman. Radikal modda emas. Faqat o'sha joyi kelganda aytiladi. Ya'ni bu qisqasi biz bildik, umumiy formulalar ichida yo'q. Ya'ni Cn H2n plus 1 ga to'g'ri kelib qoldi. Lekin biz o'rganmadik. Demak, bu nima ekan? Modda emas ekan, ya'ni modda bo'la olmaydi. Ya'ni bu nima deb yozib qo'yamiz? Bu hech qaysi sinfga kirmaydi deb yozib qo'yamiz. Savol xato emas, siz aytishingiz kerak. Aynan bu modda hech qaysi sinfga kirmaydi deb aytishingiz kerak. Tamam. Keyingisi formulasi 30 H64 bo'lgan modda qaysi uglevodorod sinfiga kiradi? Buni ham yozamiz. C30 H64. 30 ni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak 60 bo'ladi. 60 dan 4 gacha necha yetmayapti? 60 ga 4 ni qo'shishimiz kerak. Ya'ni umumiy formula birinchi Cn H2n bo'ldi. Ya'ni 30 ni 2 ga ko'paytirdim, mana 2n degani necha yetmayapti? 4 yetmayapti. Shuning uchun 4 ni qo'shib qo'yaman. Cn H2n plus 4. Oldingi ya'ni rasmga qaytadigan bo'lsak, mana Cn H2n plus 4 bo'lgan hech qaysi sinf yo'q. Demak, bu modda ham hech qaysi bir uglevodorod sinfiga kirmaydi. Ya'ni bu modda ham xato hisoblanadi. Ya'ni xato emas, hech qaysi biriga kirmaydi. Umuman olib qaraganda bu o'zi xato yozilgan. Chunki eng uzoq 62 ta kvadrat bo'la oladi. Ya'ni eng ko'pi alkanlarda bo'la oladi. Alkanlarda 30 talik vakilida 62 ta kvadrat bo'ladi. Qanday topdim? 30 ni 2 ga ko'paytirdim, 60 bo'ldi. 60 ga 2 ni qo'shdim. Nima uchun 2 ni qo'shdim? Chunki alkanlarning umumiy formulasi Cn H2n plus 2. 60 ga 2 ni qo'shdimda kvadratlar sonini yozib qo'ydim. 62 qilib. Umumiy formula Cn H2n plus 2 ligidan 62 ta kvadrat bo'lishini bildik. Alkanlarda eng maksimal kvadrat bo'ladi. Undan maksimal bo'ladigan sinf mavjud emas. Demak, mana 64 ta bo'lib ketgan. Demak, bu 10-chi modda umuman xato. Demak, 10 ta savolni ko'rdik. Demak, davom etamiz keyingi masallarni ko'rishda. Endi 11-chi savolga qaraymiz. 11-chi savolda C3H4 bo'lgan va tarkibida bitta uchbog' bo'lgan modda qaysi uglevodorod sinfiga kirishi mumkin? Kirishi bo'lib qoldi. Endi bular kirishi mumkin deb o'qiysizlar. Kirishi mumkin. Demak, C3H4, to'g'rimi?
Moddaning qaysi uglevodorod sinfiga kirish topishni o'rgatdim. 10-chi 10-ta savolda dastlabki 1-chi 2 ko'paytirib olamiz 6. 6 dan nima qilsam 4 bo'lib qoladi. 6 dan demak 2 ni ayirsam to'g'rimi? Demak formula SN H2N nima qilishim kerak ekan? 2 ni ayirib yuborishim kerak ekan. Mana bu yerda 2 ni ayirib yuborsam 4 kelib chiqadi. Demak SN H2-2. Demak CH3H4 bo'lgan, ya'ni SN H2-2 bo'lgan ikkita sinf vakili bor. Bular qaysilar? CnH2-2 bo'lgan ikkita sinf vakili bor. Alkogen va alken. Demak biz bizadan aniq buni so'rayapti hozir. Aniq aytishimiz kerak qaysi uglevodorod sinfiga kirishini, chunki bizada savol davomi ham bor. Demak CH3H4 bu alkogen ham bo'lishi mumkin. Alkogen yoki bo'lmasa alken bo'lishi mumkin. Qaysi biri bu? Umumiy formula ikkalasiga ham to'g'ri kelib, chunki alken ham alkogen ham CnH2-2. İkalasida ham CH4 bo'lgan birikma mavjud. Chunki ikkalasi ham mana e'tibor bersanglar, alkogen 3 dan boshlanadi, alken 2 dan boshlanadi, birinchi vakili. Demak 3 2, demak bizada 3 chiqdi. Demak alken ikkinchi vakilda 3 ta uglerod bor, alkogenda birinchi vakilda. Demak shunaqa vakili mavjud. Demak alkogen ham alken ham bo'lishi mumkin. Faqat savolda e'tibor bersak, bitta uch bog' bor deyapti. Bitta uch bog' bor degani alkogenda bilamiz, bizada 2 ta qo'sh bog' bor. Ha, alkenda esa bitta uch bog' bor. Savolda aytayapti. Bitta uch bog' bor degandan biz bildikki, bu alkin. Nima uchun? Chunki alkogenda ikkita qo'sh bog', alkenda savoldagi kabi bitta uch bog' bo'lgan modda bo'lsin deyapti. Ya'ni CH4 bo'lsin deyapti. CH4 ham bunga, ham bunga to'g'ri keladi. Faqat bitta uch bog'i ham bo'lsin deyapti. Bitta uch bog' alkenda bor, alkogenda yo'q. Shu uchun alkogenni olmay alkin deymiz. Demak, 11-chi savol javobi alkin bo'lar ekan. Demak, bu 11-chi savolda yechimi edi. Ana endi nechiga o'tamiz? 12-ga. 12-nchi savolda aytayapti. Formulasi C4H8 bo'lgan va tarkibida faqat sigma bog' bo'lgan modda qaysi uglevodorodga kiradi? Faqat sigma degani qanaqa edi? To'yingan degani. Ya'ni bu to'yingan uglevodorod. C4H8 qaraydigan bo'lsak, 4 ni 8 4 ni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsam 8 bo'ladi. 8 dan 8 ning farqi 0 ga teng. Demak, bu umumiy formula CnH2n demak 0 ga farq qiladi, plus minus 0 degan narsa bo'lmaydi. Demak umumiy formulasi NH2N ekan. CnH2N bo'lgan ikkita sinf bor. Sikloalkan. Sikloalkan va qaysi sinf vakili edi? Alken. Bizada faqat sigma bog' bo'lsin degandan bildikki, alkenda qanaqa bog' bor? Qo'sh bog' mavjud. Ya'ni bitta qo'sh bog' mavjud. Ya'ni bitta qo'sh bog' tutgan birikmalar alkenlar deyiladi. Sikloalkan faqat sigma bog' bilan birikkan. Alken bo'la olmasligi sababi faqat sigma bog' emas. Bunda mana pi bog'i ham mavjud alkenlarda. Demak, bizda javob sikloalkan bo'lar ekan. Demak, 4-chi 12-chi savol javobi, ya'ni C4H8 bo'lgan modda bu sikloalkan. Keyingi savolga o'tamiz. C5H10 bo'lishi kerak ekan va tarkibida pi bog' borligi aniqlangan bo'lsa, bu qaysi uglevodorod sinfiga kirishi mumkin? Demak, C5H10 5 ni 2 ga ko'paytirsam 10, demak farq 0 ga teng. Umumiy formula demak CnH2n. Demak umumiy formulasi CnH2n ga to'g'ri kelyapti C5H10 ni. Demak CnH2n degani bu ikkita yana o'sha sikloalkan yoki bo'lmasa alken bo'lishi mumkin. Bunda alken bo'ladi, chunki tarkibda pi bog' bor deyapti. Pi bog' bor degani sikloalkanda faqat sigma bog' edi. Demak C5H10 bu sikloalkan bo'la olmaydi, chunki sikloalkan bo'lish uchun pi bog'i bo'lmasligi kerak. Bunda pi bog'i bor deganidan bildikki, CnH2n va pi bog'i bor bo'lgan sinf vakili bu alken. Mana ko'ramiz. Umumiy formula CnH2n alken ham bo'lishi mumkin, sikloalkan ham. Va faqat bitta qo'sh bog' bor deyapman. Bitta qo'sh bog' va qolganlari sigma bog'da. Bitta qo'sh bog'i bor degani bu demak alkenga to'g'ri kelyapti. Demak bizda pi bog' bor deganligidan qo'sh bog' demapmiz, pi bog' deyapti. Bitta qo'sh bog' degani bitta qo'sh bog' tarkibida bilamiz, ikkita bo'lsa bitta sigma, bittasi pi. Bitta qo'sh bog' tarkibida pisi bor. Demak pi bog' mavjudligi aniqlandi degandan biz bildikki, bu alken. Demak C5H10 bu alken. Keyingi savol C14H26. Bunda ikkita qo'sh bog' borligi aniqlangan. Demak C14 yozib olamiz, H26. Birinchi bo'lib 2 ga ko'paytiramiz, 28 bo'ladi. 28 dan nima qilsam 26 bo'lib qoladi. 28 dan 2 ni ayirishim kerak. Demak umumiy formula CnH2n mana bu -2 ni mana bu yerga yozib qo'yamiz, -2. Demak umumiy formulasi buni CnH2n -2 ga to'g'ri kelyapti. CnH2n -2 bo'lgan
uglevodorodlar sinfi bu alkadien ham bo'lishi mumkin, alkin ham bo'lishi mumkin. Lekin bizda ikkita qo'shmoq bor deganligidan bilishimiz kerakki, alkadienlarda, alkinda n bitta degani, dien degani ikkita degani. Demak, mana ikkita qo'shmoq tutgani bu alkadien. Shundan bildikki, demak, C14H26 bo'lgan modda bu alkadien hisoblanadi. Demak, C14H26 bo'lgan modda bu alkadien. 15-chi savolga o'tamiz. Formula C25H48 bo'lgan va moddaning tarkibida 3 bog', 3ta bog' emas, 3 bog' mavjud bo'lmasa, bo'lsa demak, e'tibor beramiz, chalg'itayapti. Bo'lmasa, bu modda qaysini vakili kiradi? Yozib olamiz. C25H48. Sal orasi ochilib qoldi. 25 ni 2 ga ko'paytiraman, 50 bo'ladi. 50 bilan 48 orasi, ya'ni 50 dan nima qilsam 48 bo'ladi. 50 dan 2 ni ayirsam 48 bo'ladi. Demak, umumiy formula CnH2n har doim yoziladi, o'zgarmas va -2 ko'chirib qo'yiladi. -2. Demak, umumiy formulasi buni, ya'ni C25H48 ni CnH2n -2 ga to'g'ri kelyapti. CnH2n -2 ga to'g'ri kelsa, bu alkadien yoki alkin bo'ladi. Alkadien va alkin bo'lsa, qaysi birida 3 bog' mavjud? Alkinda mavjud. To'g'rimi? Bizda 3 bog' mavjud bo'lmasa deyapti. Demak, bizda alkin bor va alkadien. Aldi deb qo'ydim, tushunasizlar, mana bu alkadien, bu alkin. Alkadienda 2 ta qo'shmoq bor, alkinda bitta 3 bog' bo'lardi. 3 bog' mavjud emas deyapti. 3 bog' mavjud bo'lmasa alkin degan javob chiqib ketadi. Faqat bizda demak, bitta nima qoladi? Alkadien qoladi. Demak, 15-chi savolimizda javobi alkadien ekan. 15 kecha ishladik, yana endi qolgan masalalarni ham davom ettiramiz.